Qadrli Manchester United muxlislari. Sevimli jamoamiz Manchester United transfer bozorida afsuski hozircha tormozni bosib turibdi. Balki parda ortida ishlar olib borishayotgandir, lekin bunisi endi bizga qorong'u. Agar shu yo'sinda ketadigan bo'lsa va shu tarkib bilan hozirgi bor o'yinchilar bilan mavsumni boshlaydigan bo'lsak, ya'ni birinchi tur Hull Cityga qarshi 22-avgust kuni boshlaydigan bo'lsak, ideal 11 taligimiz qanaqa bo'ladi? Kelinglar hozir bitta tuzib chiqamiz. Sizlar ham o'zingizlarning fikringizni izohlarda albatta qoldiringlar. Boshlashimdan oldin like va podpiska silasidan chiqmasin. Xo'p, shu tarkib bilan boshlaydigan bo'lsak, ideal 11 taligimiz mavsumda qanaqa bo'ladi? Xo'p, darvozada shubhasiz Senne Lammens, boshqa variant ko'rmayapman bu yerda. Himoyada o'ng qanotdan boshlaymiz. Diego Dalot ko'rolma, lekin juda ham qattiq kurash kechadi Nusayr Mazraoui bilan. Mazraoui bilasizlar, jahon chempionatida juda ham yaxshi taassurot qoldirdi. Albatta u chap qanotda o'ynash mumkin, shuning uchun o'ngga Dalot ko'rolma. Agar chapda qanaqadir muammolar bo'lsa, shu bilan chapda Mazraouini ko'rishimiz mumkin. Xo'p, markazda Maguire va Martinez. Martinezdan boshqa variant yo'q. Jahon chempionatini juda ham a'lo darajada o'tkazdi. Endi jarohatga moyilligini aytmasa Lisandro Martinez. Agar nimadir bo'lib qolsa, Aydan Xaven bor. Chap qanotimizda hozircha transfer yo'q, shuning uchun qarigan bo'lsa ham, tezligi sal pasaygan bo'lsa ham Luke Shaw'ni qo'yishdan boshqa iloji yo'q. Tajribali, kuchli, himoyada yaxshi turib beradigan, hujumga zo'r qo'shilmasa ham hozirgi holatda ishonchli, tajribali Luke Shaw. Xo'p, markazda variantlar ko'p. Bilasizlar, Mount bor, Maino, Santos, Tielemans, endi Bruno bar tepada o'ynaydi. Shulardan ikkitasini tanlashimiz kerak. Shaxsan men Yuri Tielemans va Kobe Mainoni tanlayman. Andrey Santos ham demoqchiman, lekin Tielemans ham juda ham himoyaviy o'yinchi emas. Andrey Santos unga nisbatan himoyaviyroq, lekin Tielemans tajribasi va uni umuman o'yin intellekti bizga juda ham muhim hozirgi holatda, aynan Kazemiroga ketganida va Kazemiro o'rnini bosish uchun. Shuning uchun Tielemans va Mainoni markazda, oldinroqda bo'lsa shubhasiz Bruno Fernandes. Xo'p, qanotlarimiz. Qanotda o'ng qanotdan boshlayman. Amatni qo'ymoqchiman, chunki jahon chempionatini juda ham zo'r o'tkazdi. Mbemmoda oxirgi shu mavsumda oxirgi o'yinlarda pasayish bo'ldi. To'g'ri, hozir o'rtoqlik o'yinlarida o'zini yaxshi ko'rsatyapti. Lekin bu yerda ham xuddi shunaqa Dalot Mazraoui mavzusiga o'xshab kuchli raqobat kechadi. Lekin shaxsan meni fikrimcha Amatni asosiy tarkibda qo'ygan bo'lardim. Chap qanotda bo'lsa shubhasiz Mateus Cunha, hujumda bo'lsa shubhasiz Benjamin Sesko, agar juda ham yuqori formada bo'lib tursa. Va bu tarkib o'zgarib ketishi ham mumkin, albatta transferlar bo'lishi mumkin. Hali transfer xonasi yopilishiga 1 oy vaqtimiz bor. Masalan, Luis Hall transferi bo'lsa, men chap qanotga Luis Hallni qo'ygan bo'lardim, yosh va tezkorligi uchun. To'xma qilmaymiz, ozgina kutib turamiz. Bo'lib qolishi kerak, chunki baribir transfer kerak. Manchester Unitedga chap qanot himoya kerak, markazga yana bitta o'yinchi kerak. Kerak buni talab qilayotgan ekan. Shuning uchun kuzatamiz. Tarkibim bo'lsa, ko'rib turganlaringdek, shu 11 talik ideal men uchun Manchester Unitedda asosiy tarkibi. Sizlar qanaqa fikrdasizlar? Albatta izohlarda qoldiringlar. Va bu videoni do'stinglarga, Manchester United muxlislariga hammasiga tashlab qo'yinglar.